Biz hozir siz bilan "Man sangacha" degan trendni olamiz. Qarang, hozir mana man siz haqingizda aytayotganimda siz orqaga yugurishingiz kerak. Aha, hop. Man Kamrongacha qayog'imnidir urib olganimda mandan ko'ra ko'proq xavotir oladigan odamni uchratmaganman. Man Nabiygacha hech kimni sevmaganman. Endi buni sevmaganman hech kimni, faqat Nabiyni sevaman. Endi buni kesib tashlash mumkin. Hop, nimadan man Nabiygacha boshqa hech kimni bunaqa erkaligini ko'tarmaganman. Man Kamrongacha o'zini sog'ligiga shunchalik bee'tibor odamni ko'rmaganman. Kekama. Man Nabiygacha bunaqa o'zgaruvchan odam ko'rmaganman. Juda o'zgaruvchan. Tez-tez o'zgarib qoladi. Man Kamrongacha bunaqa oqko'ngil, bunaqa yaxshi, hammani e'tibori, yo'q, hammani qiziqishlarini hurmat qiladigan, o'zini xohishlaridan boshqalarni xohishini ustun ko'radigan odam ko'rmaganman. Man ham seni yaxshi ko'raman, jo'ra. Nabiygacha mani malikam bo'lmagan. Devonangman yor ishqingda, yor ishqingda.